Yaxshi kelib oldinglarmi? Ha, kechagi yukka topshirib oldingizmi? Ha, topshirdik. Ha, men ham topshirdim. Ya aka, kayfiyatlaringiz zo'r. Do'stlarim, va nihoyat 15 yil deganda vatanga qaytadigan bo'ldim. Zo'r bo'pti, havasimiz keldi. Yurakdan havas qildim. Voy. Ilohim, ilohim, ha, bu xushxabarni tezda onamga bildiray. Hozir. Aka, aytmasdan borsangiz sovg'a bo'ladi. Yo'q, borgunimchacha duo qilib turadilar. Hozir. To'ppa to'g'ri. To'g'ri aytdingiz, ha. Duosini olib Onani duosini olib turish kerak. Lekin yomon havasim keldi aka. Voy, choylar qaynadimi? Qaynadi. Bora qoling. Voy, oyijon, o'g'lingiz. O'g'lingiz. Sizlar bora qolinglar. Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshimisiz? Yangilikdan sen ham xabar topdingmi? Qaysi yangilik? Voy, qizingiz sovchilar kelishdi, bolam. Sovchilar?